Ya, son. Mana bu ko'llarga baliq tashlaysizlarmi, baliq ushlaylikmi? Assalomu alaykum. Aka, uyimisiz? Bu qachongacha bu? Bir musobaqa qilinglar sizlar ham. Boshqa joylarda skuter, velosiped qo'yyapti. Bir ko'raylik sizlardan ham odam qiziqtiringlarmi deb. Bo'ldi, aka, sizga musobaqa kerakmi? Aka, men skuter, skuter qilyotmayman. Aka, birovlar mashina olib qo'ya qolaman, aka. Mana shu tekoni prizga qo'ydim, aka. Gap, Bo'laverami? gapmi? Aka, gap. Ketdi, aka. Alamazon bari. Bosing, aka, gap. Assalomu alaykum, ov ixlosmandlari. Sizlarni 15-iyun kuni Qo'qon shahar Chodayli nomer 1 ko'lida bo'lib o'tadigan musobaqaga taklif etamiz. Birinchi o'ringa Tico avtomobili, qolgan 4 ta o'ringa televizor qo'yilgan. Biletlar chegaralangan. Bilet narxi 250 ming so'mdan. Nimaki savol javob bo'ladigan bo'lsa, mana shu pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Shoshilinglar, sizlarni kutib qolamiz. Bag'i alamazon.